1 2 3. Aka 3 sekund bo'ldi. Biraz qanday ishlasak oldin ichadi. Xitoyni bo'ldi. Mashinalarning ashaddiysini minamiz. Hop, albatta Lumar chempion Global o'sha yana chibu Thompson plyonkalarni tugab qoluvdi. Originallarni keltirdik. Bular haqida o'z ma'lumot qoldiraman. Lekin bitta oldinga savol bo'lsa, qarang, mana shu значок qaysi mashinani eslatyapti sizga? Dator ko'pchilik deydi, lekin bu mashina emas. GLS Rockstone degan mashina bo'ladi bu. Ya'ni emblemalari, значоклari shunaqa bo'ladi. Nima desak? Mashinaga nimadir ishlar qilib beramiz. 4,5 sekundga 100 ga chiqar ekan. Adashmasak agar, xudo xolasa. Lekin Lumar chempion bilan Global Thompsonlarni mana shu mijozlarimiz uchun mana shu mashinalarni keltirib beramiz. Ya'ni bilinglar, original sifatli xizmat hamda akkuratni, idealni, arzon va tez servis.